Hammaga assalomu alaykum. Bugun AdExpert dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. 500 dollardan 1000 dollargacha bonus olishni ham ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng mana kirish bu eski akkauntingizni tiklash, ro'yxatdan o'tish bu yangi akkaunt ochish. To'rtta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Bir boshidan telefon raqam orqali, email va ijtimoiy tarmoqlar orqali. Ijtimoiy tarmoqlar orqali hozir ko'ramiz. Apple ID, VK, X, XO, Twitter, Google, Yandex. Qaysi biri bo'lsa o'tib ketsak bo'ladi. Telegram orqali ham o'tsak bo'ladi. Bizlar bir boshidan o'tamiz. Mana chaqmoqchani rasmi turibdi. Mamlakat degan joyiga siz hozir qayerdasiz? Misol Qozog'istonda или Ozarbayjon или boshqa joyda. Rossiyada bo'lsangiz tepada Rossiyani qo'yib qo'yasiz. Mana bu valyutalarda bu AdExpert ichida qaysi valyutada o'ynashingiz. Rubl bor, yevro bor, keyin kirgizskiy bagi bor, so'mlar bor. Rubl ham bor, tepadan yozsangiz chiqaradi. Promokod degan joyiga MT 701 yozamiz. Bu yerdan bonuslar ko'rsak bo'ladi. Sport o'yinlari uchun 50 million so'm bonus birinchi depozit uchun beradi. Kazino va games o'yinlari uchun 210 million bonus bonus plus 150 ta bepul spin. Kim qaysi biriga ko'proq stavka qilsa, o'shani qo'yadi. Bizlar kazino va games o'yinlarini ko'p o'ynaymiz. Ro'yxatdan o'tish. Mototsikl, avtobus. Mana shunday texnik nosozliklar bo'lishi mumkin. Birdan ochib ketmaydi. Avtobus bo'lsa avtobusni belgilasangiz, birdan bo'ldi ochib bo'lmaydi deb chiqib ketish shart emas. Tanlaversak o'zi ochib beradi. O'zini xatoliklari bor-da. Billat avtobus ekan. Svetofor. Svetofor. Mana o'zi akkaunt ochildi, mana nechtadir bagidan keyin chiqib ketish shart emas. Endi ochilgandan keyin buni bitta skrinshot qilamiz. Erta shtob akkauntdan chiqib qo'ysak, mana bu login degan narsasi bizga kerak bo'ladi. Keyingi. Mana keyin ochilgandan